Salom do'stlar. Salom do'stlar. Sizlar bilan Gamer Uz va Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Negirman. Bugungi videomizda biz survival qilamiz. Survival Qilamiz va bizni kuzatib boring. Sizlar bilan Gamer Uz. Bu birinchi. To'xta, menga tikil. Ko'zlarimga qara. Nima? Ya shunchaki. Men nima desam bo'ladi? Videoning o'rtalarida bir parkur qilamiz va keyin biz temir bilan kuchaymiz. Hozircha bizda joy bo'lib bir ikkita parkurni ko'rasiz. Hozirchadan keyin bittasini ko'ramiz. Hozir Olma tushdi. Olmamni ber. Nega berishim? Olmamni ber deyapman. Yetol, yetol, yetol. Ey, o'zingiz bosinglar, ey, haloya, yordam. Ey, tuhmat qilishyapti, tuhmat. Bilahi. Tuhmat qilishyapti. Hozircha bizda sho'x qo'shiq. Hozircha bizda sho'x qo'shiq, to'xtang. Hozircha to'xta. Hozir Bekmurod to'xtab turgin, Gamer Uz. Hozir Gamer Uz bizga zo'r narsa qilib beradi. Mana bunday parkurni qilib beradi bizga mana. Gamerjon, agar sen mana shulardan o'ta olmasang, o'tsang olmangni beraman. Agar o'ta olmay shu yerda qolib ketsang, olmang menga, bo'ptimi? Kelishdikmi? Xo'p. Bum bo'ldi. Qo'yib. Endi esa senga olmang. Ber. Qo'shig'ini zo'rdan qo'ydikmi? Eshitilgan bo'lsa. Juda past edi. Eshitganlar yozinglarchi. Ye Bekmurod. Nima? Gamer. Hozir biz ketdik. Qayerga ketdik? Kuchaylik. Hamrohbek, bunga qaragan, bunga qaragan. Yo what the? Yo what the? Давай. Ey, alolar urmagin. Gamer. Ko'tingga tiqib qo'yaman alolarni. Men hali alovlamadim, qo'shiq qo'yaptim bitta bitta bacha. Manda o'sha, manda. Mandan zo'r qo'shuvchi yo'q. Negersan. Bo'lay kuchish kerak. Gamaruz, Gamaruz. Kim o'tirgan? Neger. Men shu qo'shiqni yaxshi ko'rib qoldim nechta. Qo'shiqni yaxshi ko'rib qoldim bolalar. Uzr, g'alatiroqmiz. Maktabdan qochish, maktabga borish, qamoqxona, parkur, mana shu Sizlar bizga videolar yozinglar, biz chiqaramiz. Mana shu videoni chiqaringlar deylar. Bu birinchi videomiz. Hozirchalik sizlarga zo'r muzika. Hey, dunyodagi eng zo'r muzika kim? Gamer. Mana buni qo'shib o'tsa bo'ladi. Menga tashlab chiqasan? Yo'q. Menga qarachi, disketega qilaylik. O'zimizda disketega, unutma. Bizdan zo'r yo'q ya. Davay urushamiz. Kompyuterdan ham bolalar yozyapti kimdir. Bo'lay tezlik. Bitti bo'ldi. Urush purish degan narsa bo'lmaydi. Nimadir qitirlayapti. Juda. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Toshdan ber. Kecha kechqurun chiqdi barcha. Shular. Hop, biz mikrofonda oldi edik. Bizning ikkinchi taronamiz. Sizlarga super qo'shiq. Ala begim aytyapti. Bo'ldi kichiklarga. Bo'ldi, bunaqa chiroqlarni keyinga qoldiramiz. Oxirida. Esa Bu qo'shiq kolonkangizni yirtib yuborishi hech gap emas. Ana eshitdik. Bunaqa qo'shiqni hali. Gamer ham eshitmagan. Qo'shiq kolon Bo'pti, biror narsa qilaylik, zerikali. Mana bu qo'shiqlar bilan man ikkalalim. Mana. Aytadiki, o'rtoqlar, shu qo'shiq Sizga ko'p ketdi hamma. Bo'ldi, qilaylik, hali uzoqlashganimiz yo'q. Biror narsa qilaylik. Boshlig'i sho'g'rami bolalar? Ketdik, yashav qarab qishloq topamiz. Shunaqa sho'g'rami? Qishloq topamiz. Borib keyin boki, keyin kelaverasizlar. Sizga teka qilamiz bolalar. Oxiri qishloq topib olaylik. Orqamdan kelyapsanmi? Gamer, Ha, bitta menga narsa bermassan deb. bermay. Qani? To'xtab tur, to'xtab tur. Qishloq yo'q, qishloq To'xta, yo'q. to'xta, gamer. Sendek go'zal dunyoda yo'q. Qoshlar qalam, ko'zlar suzuk. Bunaqa qo'shiqlar ko'pi bor. Bilmani. Sensiz jahonning yo'q. Ramazon, uyal bilan o'ynashma. Yo'q, qo'yinaman barsaman. Ko'tingga taq, Ria, o'tkir. mana, Ria, bo'pti, bo'pti. Rodrigo Vini bilan o'ynashmang. Bo'ldi, qo'shiq. Mana bo'pti, kelinglar. Bo'pti, kelinglar mana. Mana men sizlarga zo'r narsa aytaman. Senga bitta maslahat. Barsa deganlar like bossin. Real deganlar obuna bo'lsin. Kelinglar, barsachilar ko'pmikin, realchilar ko'pmikin ko'ramiz. Gamer, menga qaraver. Qani, haligi tarona, senga bitta maslahat. Ketdi. O'ynashma. Qani boshlandi, qani. 3 2 1. Ye? Bolalar, ko'rib olinglar. Mana bu senga bag'ishlangan, ey, gamer. Mana bu senga. Ketdi, ha. Ha, ha, u, ha, ha. Ha, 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 давай, давай. Mana bu. Ko'rib olinglar, bolalar. O'rganinglar, o'rganinglar. Bo'ldi, ketaylik, bolalar. Bo'ldi, ketdik. Kecha tushib qoldi. Pashti yarim kun diskoteka qildik, ey, gamer. Endi shunaqa. Давай, bo'ldi. Tez bo'lish Gamer. kerak. Ketdik, konga tushamiz. Gamer. Ha. Menga tosh ber, yaxshiman yo'q. Ma. San diskoteka qilavermassan, kuchay orqangda tosh. To'poybek. Ha, diskoteka zonasida shuncha qo'shiqlar bilan kelmamizmi, ha? Shuncha qo'shiq bilan qo'rqmani bolalar. Bola sizlarga zo'r narsa topdim. Men mana bu yarimtali daraxtni qarang. Yana diskoteka qo'yib yubordingmi? Mana shunaqa manda. Negirman bu yoqqa. Qo'shiqlar bilan yaxshi-da bolalar. Nima edi? Ha, gamer. Mana buni qaragin. Oz. Qoching, qoching. Bo'ldi, qo'shiqni o'chiramiz endi. Nima edi? Mana buni qara. Vau. Vau. Ketdik, bo'ldi, konga tushamiz. Konga tushamiz. Konga, konga, konga olg'a. Negirman qo'shiq qo'yavermagin. Ey, ko'nglayaptim bola, man kayf qilyaptim-da. Zerikib qolyaptim, nima qilay? Juda zo'r yangi tarona va hali hech kim eshitmagan. Diqqat, kasting, Alyonushka. Alyanishgani любой odam eshitib bo'lgan, qo'rqma. Qo'yagina geymersan o'zing bil, gey bo'lyapsan-ku. Shunaqa masalasida oxirgi paytlarda men o'zimni nima Archvayni oxirgi gapi. Mayli, savolga qaytamiz. Boshidan. Shunaqa masalasida oxirgi paytlarda men o'zimni ismim nimaligi haqidagi savoldan ham ko'proq qishloqqa kim degan savolni ko'proq eshityapman. Va bu Archvayni savolga oxirgi gapni hozir men eshityapsanmi? to'la javob bermoqchiman. Shuncha vaqtdan beri Archbak men edim, to'g'rimi? Mana men hozir sizlarga o'zimni ko'rsatdim va tovushimdan tushunishingiz mumkin. Men o'sha Archbakman. To'g'ri, ey. Ketdik konga tushamiz. Eshit. U ham men edim. U ham men edim. Juda Artefakt muxlisi. Juda katta muxlis edim. Men qishloqni rosa yaxshi ko'raman, lekin men uni gapini eshitdim. Mana shunday shokka tushdim. Mana shunday qilib shokka tushdim men. Ey, Kel bu yoqqa kel. Mana shu narsani qancha yaxshi ko'rib qoldim aka. Voy, dahshat narsaga aka. Voy, rosa yaxshi chiqishi aka. Gap bo'lgan, Ketdik, dahshat ozgina temir topamiz. Ey. Archik ko'm anlayman. Voy, agar Damasni yaxshi ko'radiganlar bormi? Kommentga yozib yuboring, kommentga. Kambekka, kambekka. Kommentariyani. Bolalar 25-kuni mana. Ey, Boka, qo'shig'imni yomon ko'rasizmi, Martin? Ya, Martin, Martin, bunisi mana mana. Mana senga qo'shiq. Ey, eshit. O'rta, ko'p qazirmi? Temir topdim. Bu menga. Siqilma. Qo'shig'i. Dada, hali. Bo'ldi, yetarroq bola disketeka. Yo, men bir-bir qo'shiq qo'yib turaman-da, bola xafa bo'lmaysizlar. Mayli. Hozircha kuchaya olmadik. Ikkinchi qismini ko'rsatdik. Video qo'shiqlar yoqqan bo'lsa like bosing. Obuna bo'ling do'stlar. Bu bizning birinchi videomiz edi. Hozircha video tugadi. Sizlar bilan mana shunday qo'shiq. Xayr.